muhofaza farishtalari, ya'ni insonni himoya qilib yuradigan farishtalar haqida so'zlab bersangiz. Alloh taolo Ra'd surasida lahu mu'aqqibatun min bayni yadayhi va min xalfihi yahfazunahu min amrillahi degan. Ya'ni uning oldida ham, ortida ham ta'qib qiluvchilar bor. Ular uni Allohning amri ila hifz qilib tururlar. Ya'ni har bir odam bolasining oldida ham, ortida ham ta'qib qiluvchilar bor. Ya'ni uning har bir har tarafidan kuzatib yuruvchi farishtalar mavjud. Ushbu farishtalar haqida Imom Buxoriy radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ular sizlar uchun almashib ketma-ket kelib turadilar. Kechasi bir xil farishtalar, kunduzi bir xil farishtalar kiradi. Ular bomdod va asr namozida jam bo'ladilar. Allohning huzurida siz bilan tunni o'tkazuvchilar ko'tarilganlarida ulardan o'zi sizlarning holingizni juda yaxshi bilsa ham bandalarimni qaysi holda tark qildingiz deb so'raydilar. Farishtalar ularning huzuriga borganimizda namoz o'qiyotgan ekanlar, ularni tark qilganimizda ham namoz o'qishayotgan edi deyishadi deganlar. Boshqa bir hadisda esa albatta siz bilan birga sizni halo va jimo paytidan boshqa vaqtda tark etmaydigan zotlar bor. Biz ulardan hayo qilinglar va ularni hurmat etinglar deyilgan. Mazkur farishtalarning vazifalari oyati karimaning keyingi jumlasida bayon qilinadi. Ular uni Allohning amri ila hifz qilib tururlar. Ya'ni o'sha farishtalar u bandani Allohning amri ila hifz qilib tururlar. Ushbu jumladagi hifz so'zi saqlash va yodlab eslab qolish ma'nolarini bildiradi. Bandaga biriktirilgan farishtalar ushbu ikki ishni bajaradilar. Ya'ni bandani turli yomonliklardan saqlab turadilar hamda qilayotgan amallarini yozib, yodda saqlab boradilar. Ushbu oyat va hadislarda hamda shu ma'nodagi yana boshqa oyatlarga, hujjatlarga suyangan holda ulamolarimiz quyidagilarni ta'kidlaydilar. Bandani turli hodisa va yomonliklardan himoya etish uchun farishtalar navbat bilan qo'riqchilik qiladilar. Shuningdek, uning amallarini yozib borish uchun ham kecha-yu kunduz ma'lum farishtalar almashib turadilar. Ikkitasi o'ng va chap tarafda turib, o'ng tarafda turgan farishta yaxshi amallarini, chap tarafda turgan gunohi amallarini yozib boradi. Yana ikki farishta oldi va orqadan uni qo'riqlab turadilar. Demak, banda doimo to'rt farishtaning o'rtasida turadi. Ular kunduzi va kechasi almashib turishadi. Alloh o'zi yuqorida zikr qilganidek hamma narsalarni, hatto bandalar uchun o'ta maxfiy bo'lgan holatni ham juda aniqlik ila bilib turishga qaramay, har bir bandaga to'rttadan farishtani biriktirib qo'ygandir. Ulardan ikkitasi bandaning har bir qilgan amalini o'sha vaqtni o'zida yoq yozib qo'yadi. Bu har bir bandaga katta mas'uliyat yuklaydi. Ikkitasining bandani qo'riqlab turishi esa Alloh uni mukarram qilganini ko'rsatadi. Demak, har bir inson o'sha ikromga loyiq bo'lib, o'sha mas'uliyatni his etmog'i kerak. O'zini o'nglashga, tuzatishga, Allohning roziligini qozontiradigan amallarni bajarishga urinishi lozim. Xulosa qilib aytganda, inson bir lahza ham Alloh taoloning kuzatuvidan chetda qolmaydi. Buni anglagan inson faqat yaxshilik qilib, doimo yomonlikdan chetlanadi.